G'arb qazib olinadigan yoqilg'i borasida Rossiyaga qaramligini tobora kamaytirmoqda. Lekin yadro yoqilg'isiga kelganda masala qiyinroq kechmoqda. Amerikaning Forbes jurnaliga ko'ra, Rossiyaning Rosatom yadroviy energetika korporatsiyasi jahonda boyitilgan uran bozorining 38%ini nazorat qiladi. Umuman global bozorda Rossiya ulushi 46%ga to'g'ri keladi. Ukraina rasmiylari bir necha bor g'arb hukumatlariga murojaat qilib, ularni Rossiyaning atom sanoati, xususan Rosatomga sanksiyalar joriy etishga chaqirgan. Shu jumladan Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy ham. Ukraina не розуміє дійсно, чому досі не запроваджено. Ukraina nima uchun Zaporojye atom zavodini ishg'ol etishda va bizning xavfsizligimizni xavf ostiga qo'yishda davom etayotgan Rosatomga nisbatan sanksiyalar qo'llanilmaganini tushunmayapti, deydi Zelenskiy. Javob raqamlarda ko'rinadi. Euroatom ma'lumotlariga ko'ra, Yevropa 2022 yilda uranning qariyb 17%ini Rossiyadan va 27%ga yaqinini Rossiyaning ittifoqchisi bo'lmoq Qozog'istondan olgan. Yevropa ittifoqining Rossiya yadro yoqilg'isiga bo'lgan tobeligi yanada kuchayishi kutilmoqda. 2022 yilda AQSh kompaniyalari Rossiyadan 1 milliard dollarga teng yadro yoqilg'isi sotib olgan. 2023 yilning aprel oyida AQSh Rosatom shoba korxonalariga qarshi sanksiyalar kiritdi. Back in the early days of sanctions. Sanksiyalar joriy etila boshlaganida, ya'ni 2014 yilda AQSh hukumati uchun shu ishni bajarib yurgan vaqtlarimda, Rossiyada biznes bilan shug'ullanayotgan har bir kompaniyani manbalarini diversifikatsiya qilishga chaqirgan edim. Ruslar ta'sir o'tkaza olmasligi uchun yadroviy material manbalarini diversifikatsiya qilishga ancha kech qoldik, deydi Atlantika kengashi mutaxassisi Daniel Fried. Virginiya Politexnik universiteti dotsenti Sonya Schmidtga ko'ra, G'arb boshqa uran yetkazib beruvchilarni topishi mumkin, ammo uranni boyitishning muqobil usullarini topish qiyin bo'ladi. Uranium enrichment is not something that you can set up overnight. Uranni boyitish bir kechada bajarsa bo'ladigan ish emas. Bu vaqt va sarmoya talab qiladigan va qimmat jarayon. Kapitalistik bozorda allaqachon ana shunday imkoniyatlarga ega ta'minotchilarni qidirasiz, deydi u. Ukraina esa ana o'sha ta'minotchiga aylanishni istaydi. Energetika vaziri German Galushenkoning aytishicha, mamlakat 2022 yilda AQShning Westinghouse atom energetika kompaniyasi bilan Ukrainaning barcha atom elektr stantsiyalarini yoqilg'i bilan ta'minlash bo'yicha kelishuv imzolagan. Galushenkoning fikricha, Ukraina o'z yadro yoqilg'isini taxminan 3 yildan keyin ishlab chiqara boshlaydi. Chexiya, Slovakiya, Finlandiya va Bulgariyani ham yadro yoqilg'isi bilan ta'minlashi mumkin. Bu Rossiya monopoliyasidan xalos bo'lishga imkon beradi, deydi vazir. Ba'zi Yevropa davlatlari allaqachon Rossiya yadro yoqilg'isidan uzilish uchun choralar ko'ra boshlagan. Finlandiya Rossiya bilan yangi elektr stantsiyasini qurish borasidagi kelishuvini bekor qilgan. Shvetsiyaning hukumatga qarashli Vattenfall kompaniyasi esa Rossiyadan yadro yoqilg'isi sotib olishdan umuman bosh tortdi. Shunday bo'lsa-da, ko'pgina g'arb davlatlari hali ham Rossiyaning yadro yoqilg'isiga qaram. Bu esa sanksiyalar ta'sirini kamaytiradi. Mutaxassislar fikricha, yechim muqobil manbalarni topishda va Ukraina ana shu muqobil manbaga aylanishga umid qilmoqda. Aleksey Kovalenko, Oydin Sadullayeva, Amerika ovozi uchun.